Opa singiller, bugün siz kadırdallar bilen tüngi sohbatlarımızın navbattagisini boşlaymız. Hop, Telegram orkali yangi Telegram'ge liçkege yozmaylar. Yozganlarını hamasını bloklaymız. Bloklaymız keyin kurulmayı konasılar. Telegram orkali canlı mülakatımızga savol cevaplar üçün imkoniyat beramiz. Tarix doğrusu da ozgina gaplaştık 2 gün. Tarix doğrusu da o'sha har qanaqasi bilan bahs qilaveraman degan Baxtiyor Alimdijanov haqiqiy bahs qiladigan odam paydo bo'lganda yo'qolib qoldi. Bu Xudoyberdi To'xtaboyevni she'rimidi? Sichqonni maqtanish haqida ajoyib she'r yozgan. Qo'yib qo'ydim. Sichqon maqtanadi, sichqon. Katta bo'lsam, kuchga to'lsam, menchi mushuk bo'laman. Kalamushning, g'alamisning qirib dodin beraman deya o'ylab, asta so'ylab sichqon chiqdi teshikdan. O'sha onda peshoyvonda ko'zi tushdi mushukka. Shoshganicha, qochganicha kirib ketdi teshikka degan. Baxtiyor Alimjonov shoshib kirib ketdi teshikka. Bular ba'zilar aytibdi, faqat kritika qilibsiz, faqat kalaka qilibsiz, bahsga yarasha raddiya bermabsiz deb. Nimaga raddiya berish kerak? Raddiyani berib u aytayotgan gaplarni birortasi ilmiy asosga suyanmagan, shaxsiy tomorqasidan o'sib chiqqan ajriq o't ekanligini isbotlab berdi-ku. Beruniyni musulmon emas. Nimaga? She'rida Abu Lahab degan. Man Abu Lahabman degan. Deya keltirgan dalilini ne kadar saviyasiz dalil ekanligini keltirib berdi-ku. O'zini she'ridan o'qib, bundan ortiq bundan kuchli dalil bo'ladimi? Arabiy o'zi yozgan tildan o'qib berib, aslida metafora ishlatganligini, o'zini kibrini sindirganligini, birovni ustidan o'zini ustun ko'rmasligini ifoda qilganini isbotlab berdi-ku. Oxirida, eng oxirida bu odamga javob berish, ya'ni bu suhbatga tanqidiy fikr bildirish ham o'ta ya'ni keraksiz ish ekanligini Imom Abu Hamid al-G'azoliy haqida gapirgan gapida ko'rsatdi-ku. Abu Hamid al-G'azoliy islomni falsafadan ayirib, sufiylik bilan birlashtirib olgan ekan. Keyin islom cho'kkan ekan. Shu gapni dalil deb gapira olgan odamga nima deyishimiz mumkin? Bunaqa gaplarni jinnixonada gapirishadi. Bemalol gapirishaveradi. Masalan, jinnixonaga borsangiz, Napoleon ham bor, Pushkin ham bor, Rim papasi ham bor. Michelangelo ham o'tiribdi, jinnixonada bor. 39-chi kvartirada, xonada Aleksandr Makedonski o'tiribdi. Ha, unaqa qilib da'vo qilaversa, unaqa qilib o'zidan nimalarnidir yasayversa, u odamlarga qanaqa javob beramiz? Davolan deymiz, boshqa iloji yo'q. Shuning uchun u tarix to'g'risida Twitterda ham to'xtadi, hamma to'polon janjallar. Bular o'ylaganchalik emas, hayot bular o'ylaganchalik emasligini biz alhamdulillahi robbil alamin ko'rsatib berdik. Endi savol javoblar qilish uchun inshaalloh robbil alamin Telegramdamiz, adminlarimiz Nur Muhammad Hoca, Muhammad Yusuf qarab beringlar odamlarga, kimga kimda nima savol bor, mavzuga aloqador yoki dolzat mavzularga aloqador savollar bo'lsa gaplashamiz inshaalloh. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Rahmat. İltimos, zarur savolim bor profili. Keyin iloji boricha savolingizni yozib olinglar. Ismni o'rniga yozib olsanglar osonroq bo'ladi. Xo'p. Assalomu
aleyküm. Aleyküm selam rahmetullah. Ağzım yaşı böyle yaptı mı? Ha, yaxşı. Donla yaşı mısınız? Savallı bir resmi. Anaka YouTube'da bir de video kurgandım de. Xullas 14 yaşlı 14 yaşlı kızı bir yigit zorlap koyup dedi. Kutkarıcı yolda işlev ogen zorla gendi. Kiyin şu dinimizde ben şu narsa ki kanaka bir hüküm verilgen ya ki bu mesela bir kanakadır bir ayet nazır bu gemi ya bir hadis ki gemi deyip zavur iki oyca kıdırdım da lakin hiç narsa topamadım da şimdi sizge bir iki oydan beri alakaya çıkamadım lakin olmadı ki madde şey çıkamadım da Hop, bunga o'xshagan zorlamayın deyip ishlar, hareket edildim. bunga o'xshagan ishlar jinoyat statusi bilan belgilanadi. Har bir jamiyatda buni jazosi qo'llaniladi. Qur'oni Karimda, hadis sharifda ochiq oydin bunga o'xshagan narsalarga dalil kelmagan deyish qiyinroq. Bor, zino to'g'risida, zo'rlash to'g'risida, bosqinchilik to'g'risida alohida matnlar, uni sharhlari, dalillari kelgan. Jamiyatshunoslik fanida islom ulamolari aytadiki, har zamonda o'sha jamiyatga ya'ni ta'sir qiladigan darajada, boshqa odamlarni seskantiradigan darajada unaqalarga jazo berish kerak. O'sha jazoni berilsa, keyin o'sha ojizalarga nisbatan tajovuz qilish, ularni haqqini poymol qilish to'xtaydi. Bo'lmasa bunga o'xshagan johil o'zini nafsini jilovlay olmaydigan bunaqangi to'dalar jinoyatidan to'xtamaydi. O'shaning uchun uni qattiqroq jazosini qo'llash kerak. Shariatda zinoga agar turmush qurgan bo'lsa toshbo'ron jazosi qo'llanilgan. To'g'rirog'i o'lim jazosi qo'llanilgan. Agar turmush qurmagan bo'lsa mi'ata jalda degan Alloh taolo 100 darra urushlikni buyurgani 100 darra ham odamni negodnik qilib qo'yadi. Ya'ni oddiy emas u. Endi bugungi kunda unaqangi darra, toshbo'ron jazolari yo'q. Bugun mahkama bor, sudlar bor, tergov organlari bor. Hech yo'q mana shu sistema orqali ularni jazolash kerak. Qiz tomon shikoyat qilish kerak. U odamlarga mana shunga o'xshagan ishni qilganligi uchun qattiq jazo qo'llash kerak. Hozirgi kunda takliflar ham bo'lyapti. O'zbekistonda pedofiliyaga o'sha bichib qo'yish jazosini qo'yish kerak degan takliflarni kiritayapti qonunchilikda. Jazosini qattiq qilish kerak. Bu o'zi 108-moddami deyiladi. Bu 108 yoki 118-chi modda. İçkariga kirganda ham ichkarida ham uni ahvoli yaxshi bo'lmaydi. Qo'liga bakalashga ushlatib qo'yishadi uni. Ya'ni ichkarida ham u bilan odamlar qo'l berib so'rashmaydi. Eng jirkanch, eng iflos jinoyatlar turiga kiradi. Alloh taolo bizni avlod ajdodlarimizni kelasi qiyomatgacha keladigan avlodlarimizdan bunaqangi pastkash ishlarga botadigan odamlarni o'zi chiqarmasin. Tushunarlimi? Nerede? Domla üstündeki anaya kız zinakar ya bir neme bu muydu doğru mu? Yok, o kızda ayıbı Çok yok. zorlandı. Zorlangan kızda ayıbı yok. Kim bitti gene altı var ya domla. Mana şuna kadar temel de ya. Mana şu hazır cüye kupçilik. Mana şu uçlarım yaşmıyız. Min katarlarım var. Onu zinakı bak. Oddi halat diye karab koyandı. Mana şu gene oydan bir bittiğime iki de video çıkardınız. Var size auditoriye çıkayım de. Cüye kupçilik güzel çattı. Şöyle iltimasım var ya. Hop. Hop, sağ olun. Allah selamet etsin. Hop. Rahman. Hop. Akideden savalım var. Savol Hop. var. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ustaz, mende bitti savol var idi. Hüseyin Khan, ustazını tibiyen derslerde bitti cümleni işitip kaldım de. Aha. Cehennem ham Allah'ın rahmetinden taşkarıda emez. Aha. Uşenye
Madında şunda nimani tushunish kerak? Bu ko'p ma'nosi bor. Bittasi masalan, bir odam juda qattiq zulm ko'rdi. Juda qattiq zulm ko'rdi-da, lekin o'sha zulmiga yarasha dunyoda javob ola olmay qoldi. Ichida qolib ketadi-yu. Ha, masalan, zulm ko'rdi, qattiq ezildi, har narsa qilib tashlashdi. Qancha zulmlar bor, qancha zolimlar ishlarini qilayotibdi hozir. Masalan, deylik, 1,5 million Iroq aholisini o'ldirishdi. Masalan, deylik, Suriyada odam qirishdi. Masalan, deylik, Afg'onistonda 10 yil ateistlar, 20 yil Amerika harbiylari qatliom qildi, odam o'ldirdi. Arakanda hozir ham odam o'ldirishyapti. Sharqiy Turkistonda Uyg'ur birodarlarimizga hozir ham zulm bo'lyapti. Buni javobini dunyoda ololmayapmiz. Ey Allohim, mana shu zolimlar uchun ham yashasin jahannam deyiladi. Jahannamni orzu qilib qoladi odamlar, ularni jazolash uchun. Ularni jazolash uchun ham kerak bo'ladi jahannam. Mana shu mazlumlar uchun Allohning rahmati, zolimlarning ustidan haqlarini tortib oladigan joy. Tushunarlimi? Alo. Qisqaroq shu. Keyingi savolga o'tamiz. Yana bitta savolim bor edi-da. Xo'p. Bu iltimosona savol. Hozir ustoz mana ko'chaga bir mahram bilan yurib bo'lmaydigan ahvol bo'lib qoldi-da. Ya'ni qaysi ma'noda? Shu bolalar bor yoki katta erkaklar o'sha soqol qo'yib olgan so'kinib gapiradi. Har ikki gapimda o'sha hamma manimcha bilib turibdi qanaqadir so'zni ishlatadi-da. Oldida ayol kishi bilan misol yurib bo'lmaydigan ahvolga kelib qoldi-da, to'g'risi ko'chalarga. Shularni hukmi qanaqa, ularni qanaqa gunohkor bo'lyapti va shularga ham bir ikki og'iz nasihat ma'nosida gapirib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, payg'ambar alayhissalotu vassalom shunga o'xshagan hodisani, insonni og'zidan chiqadigan johil jaholat so'zlarini yoki jaholatga oid bo'lgan eski ya'ni eski hayotidan qolib ketgan gaplarni gapirib yuradigan odamlar haqida innaka rajulun fika jahiliyatun deganlar. Ya'ni sen qalbingda jaholating bor odam ekansan, ichingda hali jaholating qolib ketibdi seni deb biroz tanbeh berganlar. Bu Abu Zardek sahobaga, Abu Zar al-G'ifori radhiyallohu anhu Bilal radhiyallohu anhu bilan gap talashib qolishganda Bilalga qarab, "Ro'y qora xotinni o'g'li" deganlar. Yani, kamsitish. Ya'ni qalbida kibri bor odam boshqa odamni kamsitib gapiradi. U jaholat, eski johilligidan qolgan odat bo'ladi u. Islom bu odatlarni yo'qotgani kelgan. Ba'zilar o'sha haqorat tili bilan gapiradi, ba'zilar kamsitish tili bilan gapiradi. Ana shuni ko'rganda Bilal radhiyallohu anhu kelib shikoyat qilganlar. Ya Rasululloh, meni Abu Zar, ey qora xotinni o'g'li deyapti, deganlar. Shunda Abu Zar'ı chaqirib, shunaqa dedingmi, deganlar. Ha, shunaqa dedim. Ha, unaqa bo'lsa sen ichingda haliyam jaholating qolib ketgan odam ekansan-ku, deganlar. Meni lichkamga yozmanglar, bloklayman. Lichkamga yozmanglar. Yangi Telegram ochdim. Lichkamga yozmanglar. Kim yozsa blokleyman. Hop. Shunda aytganlarki, innaka rajulun fika jahiliyatun. Seni ichingda jaholating qolib ketgan odam ekansan, deganlar. Mana olib kelgan islomda arab bilan ajamni farqi yo'q, qora tanli bilan oq tanlini farqi yo'q. Bularni o'rtasidagi farq bo'lsa, taqvoda bo'ladi, deganlar. Hammang odamni bolasisan, odam tuproqdan, deganlar. Shuning uchun o'sha haqorat tili, boshqa odamga kamsitish tili, o'zini ustun olib boshqani oyoq ostida ko'rish tillari hammasi johiliyat amali hisoblanadi. Bu bir kunda yo'qolishmaydi-da, qiyin masala. Alloh insof bersin. Ayniqsa ibodatda bo'lib turib bunaqangi johiliyat formalarini, johiliyat mezonlarini ko'tarib yurish yaxshi emas. Asta-asta tarbiya qilish kerak. Shuning uchun aytadi Islom,
Avvalo o'zini malomat qiluvchi nafsini maqtaydi. La uqsimu bi yawmil qiyama va la uqsimu bin nafsil lawwama. Qiyomat kuniga qasam, katta ulug' kun va o'zini malomat qiluvchi nafsga qasam. İnsonning vazifalari ichida eng dolzarbi o'zini tarbiya qilish. Birinchi. Odamlar qachon chalkashlikka tushadi? Odamlar boshqalarini taftiş qilishni boshlaganda, boshqalarga o'zi qop ketib, o'zi ya'ni o'zini tarbiya qilish chekkada qop ketib, boshqalarga ta'na malomatni qilishni boshlasa, chalkashadi, oyog'i chalkashadi. Ilm qachon? İnsan qachon olim bo'ladi? Desa, o'zining ibodatlarini isloh qilish uchun ilm o'qiganda inson olim bo'ladi. Birovga o'rgataman desa riyo bo'ladi. Ya'ni birovni mat qilib qo'yaman, birovlarga olim ko'rinaman deb o'qsa, u riyo bo'ladi, uni ilmiga baraka bermaydi Alloh taolo. Nimadan boshlash kerak? O'zingizdan. Tahoratim 4 ta farz bor. Sunnatlari qaysi, vojiblari qaysi? Ro'zadan qanaqa farzlar bor? Pul topdim, zakotimni qanaqa farzlari bor? Shunaqa sekin-sekin tamomiyla o'zingiz hayotingizga kerak bo'lgan ilmlarni o'rniga keltirganingizda shu hayotingizga tegishli ilmlar boshqa odamga ham kerak bo'ladi. Ana unda so'rasa keyin aytib berasiz. Ham o'qigansiz, ham tajribangizdan kelib chiqqan. Yashagansiz chunki. O'shaning uchun inson tili bilan oddiy sanagan, oddiy, masalan bir odamga nisbatan kamsitib gapirasiz, sen deb gapirasiz-ku, oddiy sanaysiz. Payg'ambar alayhissalom ana shu oddiy narsa Allohning nazdida juda ham buyuk u deydilar. Muaz ibn Jabalga tillarini ko'rsatib, mana shuni ehtiyot qil deganlar. Ya Rasululloh, tilimiz bilan gapirgan gapga ham ketib qolamizmi deganda, "Hey, sen nima deyapsan? Odamlar jahannamga yuzi bilan tashlanadi-yu." Ha, o'sha yuzi bilan tashlanishining asosiy sababi til deganlar. Til. Oddiy sanab turib haqorat qilib yuboradi. Oddiy sanab turib, "Ey qora xotinning o'g'li" deb yuboradi misol uchun. İnneke rajulun fike cahiliyyetun. Kattık deyikkenler. Kibir alamadı bu. Kibir. Men, kattaman, sen kimsen? Sen ayağa astısın degen muamele bu. Güdeyemiyorum onlarsa. Peygamber aleyhisselam kalbide zerre kadar kibiri var adam cennetki kirmeyi deyikkenler. Zerre. Yani hardal miqdarı da. Hardal deyip hardalı uruğu var. Köz bilen kuruş kıyı. Mana shu ma'noda Alloh subhanahu va taolo al-kibriya u ridai degan. Kibir meni kiyimim degan. Kim talassa mazasini qochiraman degan, jahannamga solaman degan. Kibirga Allohdan boshqasi loyiq emas. Layoqatli Alloh kibrli kibr qilishlikka Alloh haqli. Haqiqatda haqlidi. Haqiqat kibriya sifatiga ega zot. Mana shu sababdan do'stlar, xo'p. O'sha haqorat tilini ehtiyot qilish kerak. Keyin ozgina gaplashsangiz, ozgina muomala qilsangiz, darrov hali men filologik tilda aytaman-u, ahli bid'atlarni, boshqalarni e'tibor bersangiz, avratni og'zi bilan gapiraveradi. Og'ziga olib gapiraveradi. Nimaga? Cahil yani. Şeriat ularını tarbiyelemegen. Şeriatinin tarbiyesini omegen. Mesela ama şu sünnet inkarçıları. Beymalal anasını avratını yaza uğrat. Beymalal yaza uğrat. Kemal yoldaş. Dedesini avratını yem ağızıga alıp yapıra uğrat. İslam tarbiyesini körmegen. To'g'ri ilmiy masalan turli qarash bo'lishi mumkin. Masalan, mazhablar o'rtasidagi qarashlar, aqidalar o'rtasidagi qarashlar bir qancha yillardan beri bahslar, munozaralar bo'lib kelyapti. Lekin munozarada yengilib qolsa, shu munozarada mavzusi o'xshamay qolsa, topolmay qolsa, bahsga javob haqoratga o'tadi. Bu johillik bu. Ko'cha ko'yda shunaqa og'zidan adi kirib badi chiqib yurgan odamlar hali komil musulmon bo'lmagan ular. Komil musulmon odamni bunaqangi og'ir ishlardan tillari ozoda bo'ladi. Chunki ozoda til
Nima uchun ishlatiladi? Shahodat kalimasi uchun ishlatiladi. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh bilan ishlatiladi. Mana shu uchun shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Tushunarlimi? Rahmat ustoz, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Xo'p, menga yana yozishyapti-da ichkamga. Qanaqa o'zgartirib olsam bo'lardi bu yerda? Ustoz, nari kanalni o'zgartirib olsangiz. Chiqmayapti-yu. Izminit nazvaniye deyip silke. Çıkıp kaytadan kiraman mı yok? An nergi profil izne kirseyiz, şunu da faydalansayız bula. Bu profil yangi ki? Hop. Gene Ebu Zuhal bilan kirdik ki. Yine Ebu Zuhal bilan kirdik. Hop. Heh, bana özgürtirdik. Hop, hani indi özgürtirdik. Kani indi, savolla devam etemiz. Menga yozayotganlar har bir maillarni bloklayman. Kim yozsa? Hop, savolim bor edi shu mavzuga oid. Profil, mikrofoningizni bosib gapiring. Xo'p. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Bitta choy damlab bersin. Shukrlarim hozir siz juda ko'p. Masalan, bizni dinimizga, bizni o'zbek millatimizga qarshilar bilan bahs nazara olib boryapsiz, to'g'rimi? Ağzım yakışık, böyle yaptın mı? Savalı izi biraz mı? Alo. Savalı izi ne yapıyorlar ki? Bizden ne kadar mesela o bizde mesela dinimizde Özbek milletine düşmanlar değil mi? Doğru mu? Bizde karayan propagandalar falan bizni yo'ldan adashtirishga, bizni yo'ldan chiqarishga harakat qilyapti. Katta bizga maslahat, savol emas, bizga shunaqa maslahat beringki, biz yoshlarga, masalan, biz bilan yo'lga aldanib yoki biz bilan qarmoq o'ylanib qolmaslikka harakat qilaylik. Masalan, bizga qanaqa bir maslahat bersangiz. Xo'p, bunga o'xshagan maslahatlarni doim har suhbatimizda aytyapmiz. Biz o'zbek millati o'laroq, musulmon ummati o'laroq hammamiz o'z ishimizni qilishimiz kerak. Yoshlarimiz o'qishini o'qisin, maktabdagi o'qishini, mutaxassislik o'qishini, til o'rgansin, kasb o'rgansin, hunar o'rgansin, zamonamizga tegishli bo'lgan muammolarni o'rganib, shuni yechimi uchun bosh qotirsin. Shu harakatda bo'lsin. Dini, e'tiqodi shakllanishi uchun nima qilsin desa, ma'lum ustozlardan o'rgansin. İmamlarımız var, malum, ulamalarımız var, mazhabını üşlegen ve dinini doğru çüntürgen an-anavi senede bilen kediyetken İslam ümmetinin silsilesi var. Şundan örgensin. Çukur örgenişlik talep kılınmıyor hammeden. Mesela deyelik aldığınızda dini ilimlerini örgeniş tallavı bilen tibbiyatını örgeniş tallavı türüptü. Misal için. Siz de yaşıyızda ikkalesi giyem ketseyiz kabiliyetiz var kete uğrasın. Lekin hozir eng dolzarbi qaysi? Siz qaysindan tanlamoqchisiz? Dini ilmlarni tanlamoqchiman desangiz, unda asosiy urg'uni shunga bering. To bir 20-30 yil asl manbani o'rganib, mutaxassislikka erishguningizga qadar turli xil bahslar, turli xil salomaliklar, boshqa odamlar bilan bo'ladigan muomalalardan bahslarga kirishmang. Dinni, masalan, aqida masalasi deyning, fiqhmi, hadismi, tafsirmi, ketdingizsiz bilan. Umringizni shunga bag'ishladingiz. Yo'q, tibbiyot sohasi men uchun muhimroq hozirgi kunda jamiyat uchun, jamiyatning muammosi uchun desangiz, unda diniy soha bo'yicha Qur'ondan yodlagancha yodlab, namozingizga, ro'zangizga, tahoratingizga tegishli ilmlarni o'zlashtirib, asosiy urg'uni tibbiyotga bering. O'sha tibbiyot sohasi bo'yicha
Hop. Tibbiyot sohasi bo'yicha astoydil bo'ling. Mahkam bo'ling. O'sha sohada millatga manfaat keltiradigan ummatni ko'zini ochishingiz, dardiga shifo berishingiz mumkin bo'lgan saviyada ilmni o'qing. Mana shunda bular sizni boshingizni aylantira olmaydi. Asosan ortada qolib ketgan, ikkilanib qolgan, muzabzab bo'lib qolgan odamlarni boshini aylantirishi mumkin. İbn Sino'nun gapi bor. Vahim, ya'ni vahima. Haligi nima bo'larkini ertaga degan qo'rquv kasallikni onasi. Shundan kelib chiqadi. Tabibga ishonish, tabib ya'ni doktorga, mutaxassisga ishonish kasallikning davosini yarmi. Sabr davoni butuni degan. Demak, bizda muammo, jamiyatdagi muammolar bugun o'sha bo'sh o'rinlar, egallanmagan mutaxassisliklar, har turli hodisalar bu jamiyatning kasalligini bildiradi. Bor, kasallik bor jamiyatda. Uni davosi nima bo'ladi? Mutaxassisga ergash bilan bo'ladi. Kasallik qachon rivojlanib ketadi? O'sha vahimaga tushib, bosh aynib, kimni bo'lsa ham eshitib, to'g'rimikin deb ketaverishga. Masalan, hozir e'tibor bersanglar, Facebookda bahs qiladigan, o'sha o'zining botil aqidasini yoshlarga singdiraman degan birorta manaman degani qolgani yo'q. Duhi ham yetmayapti, ilmi ham yetmayapti, aqli ham yetmayapti. Kirsa raddiyasini olyapti, xalq uni gapini noto'g'ri ekanligini ko'ryapti, qilayotgan harakatlari tormor, chiyli parchin bo'lyapti. Instagramda zotan yo'q, YouTube ham unaqa ularni maydoni bo'lmay qoldi. Hozir nima qilishyapti? TikTok, TikTok, TikTok. TikTok urg'u berishyapti. Nimaga TikTok urg'u berishyapti? Chunki TikTokda muzabzablar ko'p. Bir ishni qoyil qilmagan. Yana bir ishni qoyil qilishlikka niyati ham yo'q. TikTokga o'tirib olib, alanglab o'tiradi. Ularni tap bitib ushlashyapti. Masalan, Abu Valid degan bola. Necha marta chaqirdim. Oy, aldama bolalarni. Sen o'zi sotak bir kalimani ikkitasini bir-biriga qo'sha olmaysan-da, lekin aldab bolalarni O'zbekistonning prezidenti kofirmi, kofir emasmi savol beryapti. Yo, kofir emas, musulmon-ku odam. Desa, yo, Qur'oni Karimda Maida surasi 44-oyat وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ deydi. Bana şu ayet bilenmiş, Uzbekistan prezidenti kafirmiş. Hop, kaysi usul göre? Kaysi usul bilen bunu kafir diye yapsan? Birinciden ayet hata oku yapsan. وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ bu miydi? فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ bu ne? Bu hata bu. Bu ayetini delil keltirirken sen, uşa delilinde o'qishing xato. Tamam, mayli. Xato o'qishi mumkindir odam to'satdan. Ummatdan qaytarib xato o'qishing o'zi mumkin emas-da. Bitta ikkita xato qilib qo'yishing mumkin. Lekin ma'nosida ham aldayapsan. Bu oyat shotdan boshlamagan. Oman lam yahkum bima anzalalloh tepasida uch qator oyat bor. Oyatni davomi eng oxirgi qit'asi bu. Oyatning boshida inna anzalna at-taurata fiha hudan va nur. Inna anzalna at-taurata fiha hudan va nur. Yahkumu biha an-nabiyuna kelgan. Albatta biz Tavrotni nozil qildik. O'sha Tavrot bilan payg'ambarlar hukm qilishgan. U bu oyatni Tavrot haqida ekanligi oyatni boshida ochiq oydin turibdi. Bu oyatning sababi nuzuli turibdi. Yahudiylar o'zlarini Tavroti bilan hukm qilmasdan Muhammad alayhi salatu vasallamning shariatiga kelganlarida Tavrotiylar turibdi-ku deganlar. Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun. Tavrot bilan hukm qilmaysanlarmi degan ma'nosi bor bu yerda. Hozir Tavrot bilan hukm qilinadimi musulmonlarning orasini? Yo'q. Buni bilmaydi sababi nuzulini. Ibn Abbos bu oyatni İçide küfrü duna küfrü gapirgan. Fa ulaykuhumul kafirundan murad küfrün duna küfrü degan. Katta dinden çıkaradigan küfür emas bu degan.
Va buni bir qancha sharhlar bor. Bularni hammasini berkitayapti-da TikTokda eshitib turgan bechora muzabzab yosh bolani tupikka tiqyapti. Sekin olib borib O'zbekiston prezidentini kofir deb olsa, nima bo'ladi? Ha, O'zbekistonni kofirlar mamlakati deb oladi. Keyin nima bo'ladi? Ha, deydi bizga. Bizga kelgin deydi, biz senga qurol beramiz, O'zbekistonga qarshi jihod qilamiz deydi. Qilib yurgan jinoyatini jihod deb nomlavolishlik uchun bu harakatni qilishyapti. Ho, Abu Valid, so'tak. Aqling bormi, ilming bormi? Chiq, gaplashaylik-chi, qani o'sha "Vamallam yahkum bima anzalalloh" oyati bo'yicha. Agar sen O'zbekiston prezidentini mana shu oyat bilan kofir deyotgan bo'lsang, unda mana shu oyat bilan sen haromisan. Mana shu mezon bilan. Nimaga? O'zbekiston prezidentini kofir deyaptimi? O'zbekistonda yashayotgan hammani kofir deyapti bu. Mana shu oyat bilan. Diniy idorani hammasini kofir deyapti. Abu Valid O'zbekistonda agar yashagan bo'lsa, ota-onasini nikoh qilgan odamlar ham buni nazdida kofir. Va buni nazdida kofir bo'lgan odamlar ota-onasini nikoh qilgan, nikoh bo'lmagan. Ota-onasi zino qilgan, bu bola tug'ilgan bo'lib chiqadi. Masalaning og'ir oqibatlarini, uni oxiriga yetib boradigan joylarini bular qarshisida turgan yosh bolalardan berkitadi. Bular qo'liga qilich ushlab olgan, faqat biz kesamiz deb o'ylaydi. Bilmeydi ki kılıçının ikinci tamamını özlerini kesedi. Bunu bilmeydi. Oşan için bu bo'layotgan hücumlarda mutaxassisligingiz bo'lmagan işlerge kelle sıkmazlık gerek. Uzara oturuş gerek bundan. Mutaxassisligingiz bo'lgan işlerde mustahkem buluşunuz gerek. Yani uşanı urgu veriş gerek. Peygamber aleyhissalatu vesselam aytadılar ki min husni İslam il mer'i terkuhu ma la yanihi. Kişinin İslam'ının güzelliğindendir. Ma la yani narsalarını terk kılışlığı. Ma la yani ne demek yani? Maksatsız narsalar. Beyhude narsalar. Manasız narsalarını terk kılış. Ana şunda düşman bizni qarmog'iga ilintira olmaydi. Qarmog'iga ilintira olmaydi. Qarmoqqa qo'yilgan narsalarning aksariyati behuda narsalardan bo'ladi. Siz o'zingizni muhim ishingiz bilan shug'ullanmaganingizda behuda narsa bilan shug'ullanishga majbur bo'lasiz. Behuda narsalar ularni qo'lida turibdi. TikTokga kirib olib behuda gaplarni eshitib o'tirsangiz, tushasiz qo'lga. Shuning uchun bularga qo'lga tushmaslik uchun nima qilishimiz kerak? Muhim işlerimiz bilen şugullanışımız kerak. Salamat bo'ling. Bismillah. Maslahat deganim, mesela Avrupa'da mal tahsil olaman, şekilde bilaman. Kegerim 2 yıl bölgen bozu, ben yonu birimdeki manna 12 yıl, manna 2 yıl dostlarım. Ben şunları tüpahiliyle boylarım. Mesela Uzbekistan'da yarımı bu taraf, yarımı bu taraf, harfıla okumla tüpahili. Uzbekistan'da ana kadar derecede konuşulup programda geleceğe mesela maktada nasıl geleceğe Özbekistan'da kayıtıp görüp yönüne mesela Rozgenişke kana kadar kısa konuşmaz. Öyle mi maksadı? Okuyorken mesela ben dostlarım da maksadı. Şöyle de konuş Avrupa'da yok ki yine başka davlatta konuştu. Şunu yapkenim. O sırada tüfaili mesela Çetiyel'de yakşı yakşı mutlaksız bolalar. Çetiyel'de uzda kop gitti de Özbekistan'da kayıtıp bolma yaptı. Maslahat deganim shu ma'noda edi. Ha, endi u tomondan istihora qilasiz. Qayerda bo'lsangiz ham insoniyatga manfaat berishlik birinchi g'oyangiz bo'lsin. Insoniyatga manfaat berish. Insoniyat deganda eng afzali ota-onangizdan boshlanadi. Ota-onangizdan, musulmonlardan, qo'ni-qo'shnidan, qarindosh-urug'dan, yaqinlardan, millatdosh, vatandosh, iymondoshlardan yordam berib borasiz. Keyinchalik boshqa ahli kitoblarga ham umuman inson zotiga manfaatli bo'lgan g'oya ortidan yurish yaxshi. Mana shu g'oyalar ishida siz agar millatga kerak ekaningizni his qilsangiz, kelib millatga xizmat qilishingiz kerak. Bu mas'uliyat, bu sizni yetishtirgan millatni oldidagi qarzingiz, burchingiz bo'ladi. Lekin hech kim majburlolmaydi, chetda yursa ham mayli. Lekin men hozirgi kunda juda ko'p eshityapman, bir paytlar gapirgan paytimda menga ensasini qotirgan odamlar hozir
Abrar doğru aytibdi. Abrarını yoqtirmayman. Abrar doğru aytibdi deyishyapti. Amerika'dan adamlar kaçıyapti. Bolalarda qayoqqa borishi bilmayapti. Maktabda mecburen LGBT'ge targ'ib qilinyapti. Maktabda. Amerika maktablarida. Halk ko'chaga chiqib to'polon ham qilyapti bazı joylarda. Sal fitratı buzulmaganlar. O'sha Amerika'da yürgen 3-4 ta şarlatanlar var. Bir ortası çıkıp LGBT'ye karşı bayrak ko'targani yo'q lekin. Lekin o'sha Amerika'da ben maktab ochyapman, mana maktab. Benim maktabimga qancha odamlar murojaat qilyapti. Alhamdulillahi robbil alamin. Biz boshimiz ustida bunday insonlarni farzandlarini o'qitishlikda o'zimizni mas'ul deb bilamiz. Qo'limizdan kelgan darsni ilmi beramiz. Hozir eng kuchli maktablarga bizni maktabdan borgan bolalar eng yuqori balni olishyapti-da, undan ko'ra o'zimiz maktabda o'qiy qolaylik. Shu bal, shu darajaga, shu saviyaga yetkazgan maktab tashab ketadigan maktab emas deb qaytib kelishyapti. Amerikadan qochiyapti, iymoni, vijdoni bor maktabda bolasini o'qitishlik muammosi bilan ro'baro kelgan yigitlar, musulmonlar, bizni xalqimiz ayniqsa. Juda qattiq muammo. Yo, LGBT'ye qarshiman desa bolani olib qo'yadi. Tortib olib qo'yadi. Bola ota-onasidan ajratib oladi. Buni hozir gapirsa his qilmaydi odam. Uni yashagan odamlardan so'rasangiz, ko'zida yosh bilan gapirib beradi. Shuning uchun qayerda yashaysiz, qayerda o'qiysiz, sizning ixtiyoringizda, lekin millatga xizmat qilaman degan fidokorlik, burç, mas'uliyat har bir insonda bo'lish kerak. İmonli musulmon yigitlar har doim millatini qadrini ko'taraman deb yurish kerak. Bayrog'imni ko'taraman deb yurish kerak. Dunyoni qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar. Siz mana shu millatning farzandisiz. Ko'chaga chiqqan paytingizda ismingiz yo'qoladi. Millatingiz ismingizni o'rniga o'tiradi. Musofirga borgan yigitlar sizni endi palonchi deb ismingizdan chaqirmaydi. Ho, o'zbek deb chaqiradi. Shuning uchun orqangizdagi millatni yukini esdan chiqarmang. Yaxshilik qilsangiz millatga rahmat olib kelasiz. Agar yaxshilik qilmasdan noto'g'ri ish qilib qo'ysangiz, ha bu o'zbek deb millatni qoralashlariga sabab bo'lib qolasiz. Mana shuni oldini olish kerak. O'shaning uchun yaxshi mutaxassis bo'ling. Qayerga borsangiz ham kerakli odam bo'ling. Insoniyatni yaxshilari sizni boshingizga ko'taradi. Bizning ajdodlarimizni ko'ringda. O'sha Beruniy, Farobi, Ibn Sino, Farg'oniy minglab odamlar, Xorazmiy dünyanın qayeriga borsa insanlar başlarına ko'targan. Nimaga? Sohasining mutaxassisi bo'lgan. Soha mutaxassisi bo'lgandan keyin nima joyda, har qanaqa joyda qadr ko'rasiz. Navoiyni ajoyib gapi bor. Navoiyni. Aytadiki, kasb et. Nimaydi? Kasb et olam uydin bosh esdan chiqib qoldi. Bosh esdan chiqib qoldi. Kasb et olam uydin senga farz o'lmagay g'amnok chiqmoq. Jahondan notamom o'tmak bi ayni irur hammomdan nopok chiqmoq degan. Ha, kamol et. Kasb kim olam uydin senga farz o'lmagay g'amnok chiqmoq jahondan notamom o'tmak bi ayni erur hammomdan nopok chiqmoq nima degani kamol et degani ya'ni bir ishni ushlasang shuni kamolotiga yet ya'ni bir ishda mukammal bo'l komil inson bo'l dunyoni ham qotirib qo'y degani bu Çünkü alam üyidin bu alamni hovlisidan senga farz emas g'amnok chiqmoq. G'arib, g'amgin, bir maza qilmasdan dunyoda chiroyli yashamasdan o'tib ketish senga farz emas. Chiroyli yasha. Haqiqatda insonlar havas qiladigan hayotni boshingdan kechir. Tik yasha. Jahondan notamom o'tmak, ya'ni bir ishni oxiriga yetkazmasdan dunyodan o'tib ketish Dünyaya geldin, bir kemalatke erişmedin, bir insaniyetke manfaatin tegmedi. Ne onu epil aldın, ne bunu epil almadın. Bunday ötüp getiş, erur hammamdın napak çıkmak. Hammamge kirip, yuvunmastan çıkıp gitgenge okşaydı.
napak halde. Bu imkaniyet bu dünya bizge. Bana şu imkaniyetten faydalanıp milletke, insaniyetke fayda yetkazıp kalış gerek. Ben yaşlıgımda bir şiir yazganıdım. Bana şu manalarının ifadesi var onda. Günah kesbin idi, gufran ganimet. Uluğ yol üzresen, ihsan ganimet. Adam sahrası da bir an triksen, insan ganimettir. İnsan ganimet. Hadır ganimet. Kıpkalış gereği hizmetini, insaniyetke manfaat belirgen vazifelerde hareket kıpkalış gereği. İnşallah şunda gaye doğru bu genden kiyin, maksatlar büyük bu genden kiyin, neticeler şunge yaraşa Allah'ını barakatı bilen büyük. Boladı, salamat bulayım. Rahmat olun, Allah umudu günleriniz yol açın. Rahmat. Sağ olun. Mesat mevzusundan sorum var mevzusunda. Mikrofonu izbastırmak. Assalamu alaikum söz. Aleyküm selam rahmetullah. Aha yaxşı. Savun şuna ibaret ki, Saudi Arabistan'a Müslüman olalım, biz bilen bir hal masalatı şuna kalın. Yok. Mezhaplar doğrusu da düşünceler var. Sizden avaz kayıt yaptı da. Mezhaplar Furuat meselelerde mezhaplar var. Bu meselelerde Saudiye devletleri mezhabı Hanbali mezhabını özlerine layık görüşken Ahmet ibn Hanbal Rahimahullah'ın mezhabı bilen iştihat kılınken meselelerine amel kılışar. Aqida masalasi da ular salafni aqidasi deyishadi. Salafni aqidasi o'zi asli Ahmad ibn Hanbal rahimahullohning aqidasi. O'sha aqidani isbot qilishadi, o'sha bilan davom etishadi. Biz O'rta Osiyo xalqlari, Xuroson, Hindiston, Pokiston juda ko'p yer yuzida taxminan 50% dan oshiq, balki 60% dan oshiqroq ham, 70 qancha ham deb o'qigandim bir joyda. 70%'dan aşık Müslümanlar Hanefi mezhebidir. Şafi mezhebi 20% etrafı barı barmaydı. Maliki mezhebi tahminen 7% etrafıdır. Bu Hanbali mezhebi Toriyal'in 5% etrafını ifade kıladı. Şimdi bunlar furuatlardı. Akide'de 70%'dan kupu Maturidi. Akidesi de yaşaydı Müslümanlar. Kogallarda tahminen 20%'dan aşırağı Aş'ari, Salaf akidesi ergeşemen degen, hazır Salafi mende yürgeller var o, 3%'ge barı barmaydı yeryüzü de. Lekin bu caydaki ilmi bahsler bir bilen hazır gününde tartışı yürgen adamlarını akseriyeti de asıl mahiyetten haberdarlık yok. İlimden haberdarlık yok. Mesela bittesi bahs qilyapti biz bilan. Xo'p, arab tilidan kitobidan o'qiganmiz shuni. Yo'q, men deydi tarjimani o'qiganman deydi. Qanaqa qilib tarjimani o'qib turib siz hukm chiqara olasiz? Ha, deb chiqara olaman deb qo'yadi. Mendan boshqa hamma kofir deb qo'yadi. İlim bo'lmasa, shaqir-shaqir qilishi ham oson bo'ladi. Mesela chelakda suv bo'lmasa, ichidagi bitta toshni qimlasangiz, shaqir-shaqir ovoz chiqaraveradi. Lekin ichida suv to'la bo'lsa chelakni çeleğinin içindeki su tola bulsa halde taş bilinmeydi. Avaş çıkarmaydı. Uşa manada Saudi Arabistan'daki fikri meseledeki mezhep Hanbali mezhebi. Hop, soru yana devam var mı? Devam var mı? Bu arada devamı aitmaşı bugünüm. Uşa haçge barıp geyenedi bir tanışım. Umrege barıp geyenedi. Barıp geyeneden ki arba ular imomiga iqtido qilganman, keyin ular boshqacharoq namoz o'qiydi deb kelib turib, qazo namozlarini o'qib oldim dedi-da. Shu to'g'rimi yo bo'lmasa ularni imomiga iqtido qilgani ham o'taveradi? Yo, noto'g'ri qilgan, noto'g'ri. Bizda 4 ta mazhab, ya'ni Hanafi, Shofiy, Maliki, Hanbali mazhabi ijtihodlarida usul, ya'ni umumiy ma'noda to'g'ri hammasi.
Ahli sünna vel cemaanin mezhebi deyiladi şular. İctihadları şundan alingan, usulleri şunga kurulgan. Biz Hanefiler, Şafiilerge iqtido qilaveramiz. Şafiiler bizge iqtido qilaveradi. Biz Hanbalilerge iqtido qilaveramiz. Alohida kitoblarimizda buni bahsi yoritilgan. Muhtasara Buxoriyada turibdi. Bomdod namozida Hanbalilar yoki Şafiiler qunut duosini o'qiydi. O'qiganda qo'lini ko'tarib duo qilib o'qiydi. Rukudan qaytganda qo'lini ko'tarib duo qiladi. Biz o'sha paytda nima qilamiz desa, iqtido qilganmiz u. Ha. Qo'limizni tushib turaveramiz. Ularning singari qo'l ko'tarmaymiz. Chunki bizda namozni ichida qo'l ko'tarish duoga yo'q. Lekin iqtido qilyapmiz-ku, ha, iqtido qilaveramiz deyapti. Iqtido qilaveramiz. U qazo o'qimaymiz. Boshqacha o'qigan bo'lsa, ular ham payg'ambar alayhissalotu vasallamning sunnatlaridan olingan ijtihodga ko'ra namoz o'qiydi. Osmondan omid. Tushunarlimi? Bo'ldi, rahmat, tushunarli. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Shukrulloh domla haqida. Profili. Mikrofoningizni bosib yapti. Boshqa kishi o'tinja gapirmayapti kishi. Bir oyatni tafsiri haqida savol. Mikrofoningizni bosib gapiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Biz shu Baqara surasining 196-mi, 187-mi oyatida aytilganki, Zulhijja nima Qaysi oyat? Hello, uzilib qoldimi? Eshitmayapsizmi? Yo, eshitilmayapti. Endi gapiringchi. Haj ma'lum oylar deb deyilgan, keyin Zulhijja oyi nima? Shavol oyi, Zulhijja oyi, keyin nechinchi oyat? 196, 197 oyat ikkalasidan bittasi. 196 oyat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك شو آيات ما؟ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدِي فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَنْ لَمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِي الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ Bu da oyla haqida gapi yo'q. Keyingisi. Oylar oylari dedim. Haj ma'lum oylardir. Al-hajju ashhurum ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hop. Al-hajj ma'lum oylarda. Kimga o'shalarda haj farz? Qilinsa rafas ya'ni buzuqlik ya'ni er-xotin muomalasida ma'nosida vala fusuq fusq ham yo'q vala jidal tortish ham hajda yo'q va ma taf'alu min khayrin ya'lamuhu Alloh kim yaxshilik qilsa Alloh uni biladi va tazawwadu tayyorgarlik ko'ringlar
فَاِنَّ خَيْرَ زَادِ التَّقْوَى اِنْ يَخْشَ تَيَرْجَلِّكْ تَقْوَادُرْ وَاتَّقُونِ يَا اُلِي الْأَلْبَابِ Ey akıl egeleri, menden korkların diye Allah Teala. Hop, bu tane mi soru? O aziz, o aziz üzülüp kalıyor ya sizi. Pas işte ya, pas. Mikrofon ge yapayım. Şimdi sen hazretleri ne tafsirlerden Şevval ve demek hacına adı etiş bütün malum vakt, malum oylar etibörge olmadı. Şevval ve Zulkada oyları tuğlak ve Zülfice oyunun birinci 10 günlüğü hac oyları toplanadı değil Ganku. Hop. Yani şu 70 günlüğü bizi uzun de ben düşünüşümse 3 gün hacını amallar arasında diken sosu 3 gün ku. Hop. Zulkada oyunu, Zülfice oyunun 8. 9. 10. günü kullanadı. Bir yerde 10. günü müstesnadır diyor. Yani Zülhece oyunun 10. günü müstesna diyor. Yani bundan müstesna diyor. Yani. Hani öyle bir şey? 10. günü müstesna değil. Yani. Ne kadar müstesna değildi? Alo. Zulhicce. Zulhicce'nin 10. günü Arafat'tan keyin deyapti de. Zulhicce'nin 10. günü hacga harakat kılaman dese keç kagan bo'ladi. O'shaning uchun istisno u. Boshlanishi o'shandan boshlanadi de. Ramazon tugaydi. Ramazon tugaydi. Tugagandan keyin Shavvol, Zulqa'da, keyin Zulhijjani 10 kunligi. Mana shuni Alloh subhanahu va taolo haj mavsumi qilib qo'ydi. Ramazon tugagandan keyin 70 kunda ichida siz hozir 3 soatda samolyotda boryapsiz-da, ilgariga odamlar hajga qachon boramiz desa, Ramazon tugagandan boshlagan chiqishi. Ihromni bog'lab Qiron niyat qilishi mumkin, tamattu niyat qilishi mumkin, ifrot niyat qilishi mumkin. O'sha niyat bilan hajga hadiylarini so'yadigan narsalarini oldinga savolib, bismillah yo'lga chiqadi. Labbayk Allohumma labbayk deb. Ana shu kunlar, ana shu mavsumlar haj mavsumlari deyiladi. Tafsirda alohida keltirgan ekan Ibn Abbosdan al-hajju ashhurun ma'lumat va hunna Shawwal va Zulqa'da va ashrun min Zulhijja degan ekanlar. جعلهن الله سبحانه وتعالى للحج وسائر الشهور للعمرة. Mana shu 3 ta oyni, Shavvol, Zulqa'da va Zulhijjaning 10 kunligini haj uchun harakat. Siz anaqaga umraga harakat qilaverasiz, umra ham qilaverasiz, lekin baribir yetib borganingizdan keyin umrani qilib orqasidan haj qilishingiz kerak. Umrani qilib ketib yuboramaysiz-da, haj ham sezoni bo'lib turibdi. Boshqa oylarni umra uchun oy qildi Alloh taolo degan ekanlar. Ya'ni yana bu yerda aytgan ekanki, Ibn Abbosdan rivoyat, fala yasluhu an yuhrima ahadun yoki an yahruma ahadun bil hajj illa fi ashhuril hajj wal umrati yuhramu biha fi kulli shahr. Mana shundan keltirib Ibn Abbos aytgan ekanlarki, mabodo hajga ihrom bog'lamoqchiman degan odam Shavvoldan boshlash kerak. Eng uzog'i Shavvoldan. Yoki Zulqa'dadan boshlash kerak. Yoki Zulhijjadan boshlash kerak. 10-chi kunga bo'lsa Arafa o'tib ketib qoladi. 10-chi mustasno o'sha bir kun oldin, Arafadan bir kun oldin borsangiz ham Arafada o'tirsangiz bo'ldi. Haj haj bo'ladi. Boshqa kunlarda haj uchun niyat qilish joiz emas degan ekanlar Ibn Abbos. Bu yerda biroz ijtihodiy gaplar ham bor ekan. Tushunarlimi? Yana savol bersam bo'ladimi? Xo'p. Bir tanishim nimaga dachaga ishlaydi bu Moskvaga. O'sha kishi endi dachaga sauna shunaqa narsalar bor. Biz bo'lgandik. Shu bu saunaga dam olgani kelishadi bizni. Keyin
Hay basketbol nima qilishadi bu? Dam olgani kelishgani bu ruslar keladi. Hay Arab bilan keladi. Keyin o'zlarini bilmadim. Bularga endi nikoh yo'q-ku. Har xil qizlar bilan kelishadi. O'shalarga xizmat ko'rsatadi. O'sha ishni to'g'ri bo'lmasa kerak dedim. Endi men pasport bera olmadimmi? To'g'ri bo'lmasa kerak deb muloyim bilan tushuntirish bilan tushuntirib harakat qilayotgandim. Keyin sal tushunadigan, sal o'qiganim, lekin hamma narsani prema bo'ladigan xarakterlari bormi bilmadim. Shu Yusuf alayhissalom nima aytganlarki, bizga mumkin bo'lmasa degan shunaqa berdilar. Keyin aytdim, bizda shariat boshqa, bizda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam boshqa nima bilan kelganlar, boshqa shariat bilan kelganlar. U inson Yusuf alayhissalomni davrlariga odamga sajda qilish mumkin bo'lgan, bizning shariatimiz odamga sajda qilishni qoralay mumkin emas-ku bizga. Misol payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam agar sajda qilishga ijozat bo'lsa-da, erinaga sajda qilishga aytasizdim, buyurasizdim degan o'xshash hadislari bor. O'sha narsa mumkin emasligidan dalil bu. Shunaqa deb tushuntirdim. Yusuf alayhissalom nima qilganlar deganlar bo'lsa, man boshqa javob berolmadim-da. Faqat gapirolgan gapim shu bo'ldi. Yangi shariat bizni shariatimizda narsa qoralangan qilinmaydi. Ben bilmedim Yusuf Aleyhisselam nimaga bitta misol kelyapti. Yusuf Aleyhisselam ikkita zinokarga zino qilishligi uchun sharoit qilib bermaganlar, xizmat qilmaganlar. Unaqa gap to'g'ri emas. Bizda wala ta'awanu alal ismi val udwan oyat karima ochiq-oydin turibdi. Gunohga va o'zaro adovat, dushmanchilikka yordamlashmanglar deydi Alloh taolo. Shunaqangi harom xarish ishlar uchun ko'maklashuv joiz emas. Ularga xizmat qilish mutlaqo joiz emas. Musulmon odamni sha'niga, musulmon odamni izzatiga putur yetkazadi. Qo'liga 3-4 so'm pul berardi, lekin deb bu deydi, mardikor deydi, bu deydi, qo'pol qilayotganda churka deydi. Yaxshi emas-da u. O'sha nomni ko'tarishga o'ziga loyiq ko'rishligi ham to'g'ri emas. Musulmon odamga yarashmaydi u. Ya uyni qurish muammo yo'q. Masalan, uyni qurib bersa, savni qurib bersa bo'laveradi. Savni to'g'rilikka ham ishlatsa bo'ladi. Lekin aynan zino qilayotgan odamlarga xizmat qilib, ularni zinosiga sharoit qilib berib, shunaqa qilish harom, to'g'ri emas. Tuppa tuzuk odamlar uyni xata ham qilib qo'ygan. Massajxona deb yozib qo'ygan, ichi zinoxona. Bo'lmaydi bu. Harom, topayotgani harom, yiyotgani harom. Shu hamma narsasi harom bo'lyapti shu zinoga sharoit qilib bergan, shuni orqasidan pul topayotgan odamlar. Alloh asrasin. Men yoqamni ushlab gapiraman. Yoqam bor, alhamdulillah. Xudo asrasin deb gapiraman. Shunaqa ishlar bilan shug'ullanadiganlarni Alloh asrasin. Bu sababli ularni avlodlaridan, qizlaridan bunaqangi azor ko'rmasin. Lekin dunyo adolat, do'stlar. Zinoga hissa qo'shgan odamni qayeridandir zino kelib chiqadi. Allah asrasin, shu ogohlantirib qo'yish kerak shu narsalarga, odamlarni. Xo'p. Keyingi savolga o'tamiz. Qur'on haqida savol. Mikrofoningizni bosib gapiring. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, men 2-3 yil bo'ldi Qur'on o'rganaman deb Qur'on o'qishni o'rgandimdi. Shu arabchada nimada yozilgan xatlarda nuqtalarni almashtirib yuboryapman. Shunga bir yaxshi o'zlashtira olmayapman. Nima qilish, o'zbek tilida o'rgansam bo'ladimi? O'zbek tilida qiroat o'qishmi? Ha, arab Qur'on yodlashmi? Xo'p, payg'ambar alayhissalotu vasallam Qur'onni ta'limi, Qur'on o'qish, o'qitish to'g'risida ko'p targ'ibotlarni, tavsiyalarni, maqtovlarni aytganlar. Khayrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu. Sizlarni eng yaxshinglar Qur'onni o'qib, keyin o'rgatganinglar. Qur'on o'qiganda alif lam mim da har bitta harfiga 10 tadan ajr. Alif lam mim bitta harf demayman.
alifun harf, mimun harf, lamun harf deganlar. Lam, mim harf deganlar. Alif, lam, mim deganingizda 30 ta ajr olasiz. Endi ravon o'qiganga bitta ajr bo'ladi. Ya'ni 10 tanikni bittasi beriladi. Agar qiynalib o'qisangiz, adashtirib qo'yib, tatalab o'qisangiz, ikkita ajr bo'ladi. İkki baravar bo'ladi. Masalan, oddiy ravon o'qiganga alif, lam, mim deganda 30 ta ajr bo'lsa, tatalab o'qiganga 60 ta ajr bo'ladi. O'shaning uchun qiynalgan kunlaringizni g'animat biling. Ajri ko'p. Hali sharhlab o'qiydigan bo'lib ketasiz. Alloh nasib qilsa, kelajakda shu suhbatlarga kirib o'zingiz e'tirof qilasiz. Qiynalsangiz ham arabchada o'qiyvering. O'zbekchaga boshqa, masalan, kirilcha harfga, lotincha harfga o'girganingizda harf o'zgarib ketadi, boshqa narsa bo'lib qoladi. Siz o'sha o'zini tilida harakat qilib qo'yibsiz, shuncha narsani istirof qilmang. O'qiyvering, o'rganavering. Qiynalganlaringizga ikki barobar ajr olasiz. Yo'q, men o'zim Xorazmdanman. Eski paytlarda shu o'zlarimizni yonimizdagi mashq bo'lgan Xonqa degan oblastidanman. Shu oblastda Said Ota jami masjidiga besh vaqt namoziga chiqib, Shayx Muhammad degan imom masjidning imomi bor edi. Shunga shogird tushib, Mulk surasining 30 oyatini ham yod oldim. Baqara surasidan 20 oyat yod olib, sekin-sekin yod olib borayotganim. Keyin Rossiyaga chiqib, ozgina o'qishni to'xtatib qo'yganman, ish bilan bo'lib, lekin namozlarim alhamdulillah 5 vaqt namozimni o'qiyman. Mana shu nimalarga qiynalyapman-da, shu nuqtalarni almashtirib yuboryapman o'rinlarini. Javobini eshitdingiz-a? Aha, eshitdim. Bo'ldi, shu. Rahmat, ustoz, salomat bo'ling, Alloh razı bo'lsin. Sog' bo'ling, xo'p. Xo'p. Ulug' aka profili. Mikrofoningizni bosib gapiring. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom, rahmatulloh. Ustoz, boya nimaga azminni nimasiga so'zni yana qilib ketdim, ustoz bilan bahslashmoqchiman deb. Nimaga unaqa deb kirdingiz? Sababi 3 marta, 4 marta men gaplashmoqchiman dedi. Bundan oldin ham 1 oy, 1 yarim oy oldin ham shunaqa gaplashmoqchiman, sizni topolmadim, gaplashmadim siz bilan. Oxirma aytdim, ko'proq bahslashmoqchiman deb so'zni qilib kirsa, osonroq kirayekan degan fikr uyg'ondi menga. Mayli kimlardir ko'ksa ham shunaqa qilib kiray dedim-da, shunaqa qilib maqsadimga erishdim, kirdim. Birovlarning haqqini tajovuz qilibsiz-da. Xato qildim, ustoz, lekin siz bilan gaplashib. Savolni beringchi. Savolim bor edi. Beringchi savolingizni. Savollarim javob qilibsiz-da. Savolim 3ta savolim bor edi sizga. 2ta diniy, 1ta dunyoviy. Bering. Aylim. Birinchisi, men Qur'onning o'zbekchasini o'qiyotgandim, arabcha o'qimayman. Yaqinga boshladim. Keyin birinchi savolim payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni Alloh Qur'onda shunaqa qaysi oyati ismida yo'q, shunaqa deyilgan. Biz Muhammadni sizdan bir asada ustun qilib qo'ydik. Ya'ni u kishini o'zlarini, xolalarini, ammalarini, qizlariga uylanish uchun. Uylanish faqat u kishigagina berildi. Boshqa ummatlarga emas. Shunaqa joyi bormi Qur'onda o'zbekchasida? Yo'q, unaqa joyi. Shunaqa narsa bor ekanda arabchada. Unaqa joyi yo'q. Yo'qmi? Unaqa joyi yo'q. Yo'qmi uni? Yo'q, unaqa joyi. Shuni tushunmadim-da, keyin shuni so'ramoqchi edim sizdan. Keyin ikkinchisi, ana birovga qasd qilish masalasida sizga birov qasd qilsa, siz ham unga qasd qilsangiz, siz gunohkor bo'lmaysiz. Agar kechirsangiz, Alloh uchun yaxshi. Atay sizga qasd qilgan odamga siz ham qasd qilsangiz, siz gunohkor bo'lmaysiz degan joyi bu yozilgan Qur'onning o'zbekchasida. Bu narsa bormi yo'qmi? Xo'p, bunaqa emas. Ya'ni
avvalgi savolingizda payg'ambar alayhissalotu vassalomga Alloh taolo bitta nikohda 9 tagacha nikohlarida ayol turishligiga ijozat bergan. Faqat sizgagina ruxsat bu masalada qolganlarga mas degan. Qolganlar 4 tagacha olishi mumkin. Undan 5-inchisi joiz mas. Ammasini qiziga uylanishga mo'minlarga ham joiz. Mo'minlar ammasini qiziga uylanaveradi. Emishgan bo'lmasa bo'ldi. Bu joiz u. Endi qasos olish masalasi, had doirasida bo'lsa, u qoziga murojaat qilib qilinadigan ish. O'zi olavermaydi. Masalan, bir odam sizni ursa, siz ham uni urib qasosingizni olishga haqqim bor deb shar'iy mezondan yura olmaysiz. Johillik qilib urib urganga urib qo'yishingiz mumkindir. Lekin aslida urgan odamni jazosini qozi belgilab beradi. Qozi keyin boshqa odam orqali uni urduradi. Siz haq olmoqchi bo'lsangiz. Bir kishi sizni yaqiningizni o'ldirib qo'ygan bo'lsa, siz ham uni o'ldira olmaysiz. Samasud joiz emas islomda. Qoziga murojaat qilasiz, o'ldirganga o'ldirish hukmi bo'lsa, unda o'ldirtiradi qozi. Hozir u narsa yo'q, nima qiladi? Xununi to'lattiradi. Xununi. Endi afu qivorsa o'ziga yaxshi deydi Alloh taolo. Kechirib olishlikni ya'ni maqtaydi, faqat qodir bo'lib turganda kechirishni maqtaydi. Qodirsiz, undan jazo olishga imkoniyatingiz bor. U sizni oldingizda bo'ynini egib turibdi, sizga qarshilik ko'rsata olmayapti. O'sha paytda kechirib olsangiz, katta sharaf bu. Jazoga haqli bo'lib turib kechib olyapsiz-da. Ololmay, urolmay, yetolmay, qo'lingiz tegmay, ha kechirdim desangiz, unda bu ojizlik u. Kechirmadim desangiz ham hech narsa qila olmaysiz-da buni. Shunaqangi vaziyat bor. Tushunarlimi? Tushunarli. Uchinchisi savolim dunyoviy masala bo'yicha. Ya'ni bu sizni shaxsiy nima deydi, shaxsiy hayotingizni masalasi bo'yicha-da, baxtsiz bo'yicha. Faqat javob bersangiz, berasizmi, bermaysizmi, u majburiy emas, o'zingiz bilasiz. Men prosta tushunmagan joyim bo'lib qoldi, shunga so'ramoqchi edim sizdan. Xo'p. Maylimi savol bering? Bering. Shukr Burxonim degan yozuvchi bilan, shoirmi, yozuvchi bilan baxtsiz bor ekan. Sizni minus qanaqadir nimalar yozib chiqarib, keyin ikkalangiz bahs qilgan joylaringiz bor ekan. Shukr Burxon kim u? O'lib ketgan-ku Shukr Burxon. Yo, nima? Shukr kim degan odam bilan bir yozuvchi shunaqa. Nimani bahs qilgan ekanmiz? Sizni yani, nimadandir sizga nasihat qilib yozgan ekanmi? Nimaga internetga chiqargan ekansiz, shu bilan bahs degan joyingiz bor ekanda, bugun savolingizni aniq savolingizni aniqlashtirib kelsangiz bo'lar ekan. 3 ta savol berdingiz, savolingiz aniq emas. Nima haqida so'rayotganingizni o'zingizdan menimcha bilmayapsiz. Shuncha kutdim deyapsiz, mashinaqangi gap bilan kirdim deyapsiz. Savolingizni aniq qilib olsangiz bo'lmaydimi? Shukr Burxon kim u? Shukr Burxon o'tib ketgan. Yalang turishni o'ylagan odam. Adashdim, adashdim. Shukr qanaqadir familiyasini bilmayman, ismidan chiqib qoldi. Xo'p, nima? Savol nima? Savol o'sha odam bilan baxtsiz, o'sha yozuvchi bilan baxtsiz nima bilan tugadi demoqchi edim. Oxiri ko'rmay qoldim men oxirini. Sizdan kechirim so'rash kerak edi, u xato qilgandek men eshitib bildim. Bilmadim, bunaqalar ko'p. Shukr Burxon dunyodan o'tib ketgan, shukr yana kim uni bilmayman. Mabodo topsak aytamiz qaysi biri ekan. Hozir aniq bilmayapman kimligini. Mavzuni tushunmayapman-da, shunga javob bera olmaymiz. Sog' bo'ling. Mayli, rahmat sizga ustoz. Salomat bo'ling, xo'p. Sog' bo'ling sizlar. Xo'p. Nashidadan savolim bor profili. Mikrofoningizni bosib gapiring. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Bismillah. Anaqa o'zbekistonda qiz bir bola nashida eshitib 3 yil qaralib ketdi, hozirda qizlar Rossiyada edik.
Qirg'iz bo'lib aytyapsiz, ham ustozimni aytsam, bizlarni yozasiz, ustozimni aytsam, ustozimni nima bo'lib turib, nima qaramanglar, yo bir yaxshi tarafga nima qilmadilar, deyapsiz. Ashoda bitta odam sizni yomonlasa, xuddi ota-onamni yomonlaganda, yo akamni yomonlaganda bo'ladi-da. O'shanga to'liq qarshi turaman-u, shuni aytyapsizki, nima chiqib, o'zingizni o'sha kishi bo'lib qamaldi, 3 yilda ustozim nima qilmadi, ijobiy tarafdan yordam bera olmadı dedi. Ne tane cevabımız bu? Hop. Kızdı bu ha? Birinciden. Beni ula halge fsemagushi estağfirullah deyip öyleydi mi? Yani ben Özbekistan'da nimadır muamma bolsa çıkıp durup kolumu şundak kılıp halkı var edigen közümü bitti kısam bir tamam dumalap getirdigen adam mas mı? Bu birinciden. Buna hangi dava kılıp Özbekistan'da kana kadar problemi bulsa Abror Muxtor Ali çıkıp uşanı hal kılış kerey degen çünçedeki adamlar o anca seviyesiz adamlar ular. Ular özünü ailesindeki muammasını hal kılıp yürü olsun. Buradan muammanı hal kılış kütkenden göre. İkinciden naşit eşitip kamaldı degen gapni propaganda kigen adamlar asasen uşa masalani loqalat uchun harakat qilgan odamlar. Nashid eshitgani uchun O'zbekistonda qamalmaydi. Terroristik ruhdagi, nashid deb nomlab qo'yilgan u asli terroristik ruhdagi. Suriyada odam o'ldirib, yaqinda O'zbekistonga borib hammayni kallayni olamiz degan jumlalarni bayt qilib, musiqaga solib, ohangga solib aytib yurgan odamlarni jumlalari teröristik malakalarını yaptı. Buna kalarını eşitmelerin, uşalarına koşulmelerin deyip dilimde tük çıktı. Yapara uğur geçti akıbatı da. Ben yapara yapar, ne bulsa bulsun deyip. Oy şularına koşulmelerin, şularını yapana eşitmelerin deyip. Bu ikincisi bu. Üçüncüsü, Sardar degen bola birinci bulup kamaldı şu beş ilgi. Ben çıkıp durup yapırdım. Açık aydın çıkıp yapırdım. Ben resmi icadı icadı işlemeyeyim ben. Lekin bu bala birinciyken, mütehassisliği varken, IT yönelişi bu için haberdarken, SMM'çiyken, şu balanı kama varış doğrumez. Hatasını eğer tan olgan buysa, hatasını boynuna olgan buysa, bunge yengillik birse yakışı bolardı davlatçılıkta. Dedim. Ve o eşitken narsa adli naşitmez. Naşit tip tarqatmalarin, hoy, yolg'on gapiryapsanlar, O'zbekistondagi dini islohotlar, siyosiy islohotlarga ataylabdan shunaqangi narsa tiqishtiryapsanlar. Qattiq gapirdim. Men shaxsiy obro'yini o'ylagan odam emasman. Mana shu suhbatdagi, mana shu jarayondagi hodisalarni kuzatgan odam buni yaxshi biladi. U anu Turkiyada qochib ketgan haligi kechasi qizlarga yalang'och rasmiy izni jo'nating deydigan dizayner bor, Miraziz. Uşalar ağzıge kigen gapni yazdı. Abror hain, mene Sardar'ı tarafına amedi deyip. O tupoylar kaçıp gitip yapıra uğradı deyip bedi. Ben Sardar'ı tarafına alıp yapıra yatıyordum uşatdı. Tohtadı kara propaganda. Ertesi günü Sardar'ı anası benim telefonumu tapıp menge telefon kıldı. Görüşüp yaplaşaydı dedi. Ben uzun çakırdım. Oturup yaplaştık. Siz doğru ettiniz dedi. Beni hali ozodlikdan, hali palonjoydan, hali ular, hali bular kelib intervyu olib meni yana ham jazovalarga tushish harakat qilishyapti. Men to'xtang dedim. To'xtang. Sardor haqida gap so'z chiqqanda, meni Sardor profilidan o'zimga yozilgan maktublarga kirsam, Sardor menga maktub yozgan ekan. Allohdan qo'rqing deb. Osmonda yosh bola o'zi. U ham o'shalarga aralashgan o'zi boshida. Meni u bilan hayotimda paralel yani to'qinishadigan chiziq yok ki. Menga xudodan qo'rqing deb xat yozyapti. Yosh bola patsan. Mayli xudodan qo'rqing deb hamma aytishi mumkin. Lekin asosi bo'lish kerak-da. Meni ko'rish kerak, gaplash kerak, oldi-berdi qilish kerak, qo'shni bo'lib yashash kerak. Qarz berib turib qarzini ololmay qolgan bo'lsa, keyin xudodan qo'rqing desa bo'ladi. Meni Sardordan qarzim yok ki. Onasi yig'layapti ki. Men onasiga ko'rsatdim. O'g'lingizda deyapman, shunaqangi og'ish bor. Qo'shilib gapini ko'tarib yurgan odamlardan bittasi hariga bola bor, oti nima edi? Ana shu Mirazizlarning shayxi.
Uşalarını yapını kötüleri yürüptü. Uşalarını yapı bırak hayacallarını yürüptü. Ki ayttım apage. Ben canlı ifrada ayttım. Açık ayttım. Serdar eğer tabi kıldım dese ben kefillikke olamam dedim. Açık aydın canlı ifrada ettim. Bu hatarlı mı? Tegini sorsa hatarlı. Serdar uzun ağıp tuttu başka tabanki. Ben gelip sen kimsen deyişi mümkün mü devlet organları? Ha deyişi mümkün. Lekin ben bu riskini kıldım. Kıldı mı bir ortası? Özbekistan'a gelip yapırdı mı bir ortası? Sizge ayeti yetken adamlarga ayetip koyayım. Şu yapını yapırdılar mı Serdar'ı 5 yılki hamaş yapken de? Ayeti olmaydı ular. Ular doğrusu o şey nasıl satadığın kemperlerge okşap hatın çelişlik kılıp arkadan yapırışı bile de halas. Bul. Uzun nasıl satıyken kemperler niye namusu o şey adamlarınkiden üstün duradı? Onası menge rahmet etti. Onası rahmet etti. Buğusu var eken. Karı buğusu. Kelip peş anamdan öptü. Abrarcan sizge rahmet dedi. Biz de dedi Allah'udan asırap kaldıyız dedi. İltimas dedi sütke katlaşı vereyim dedi. Süt. Bütün hama ammavi ahbarat vasiti bakrayıp durdu. Devlet tizimi hama sistemi karap durdu. Bardım ben sütke. Bardım o siz ayetiyetken adamlarıyız. Ben bu gaplarını yapırışlıkını ihtiyaç sezmeyim ben. Bu işlerini Allah için kılıp gitken işlerimiz. Lekin ibret bulsun. Namuna bulsun. Minimaz. Minimaktaş, mini karalaş. Yani oyun bilen ciddiyet ortasındaki gap menge. Bir din yakın ben. Beni maktagenden havalanmayım ben. Harekat kılaman çünkü. Beni tankıt kılıp yomallagan adamı gapını bir din yamayım ben. İbret için gap. Amma bi ni'meti rabbike fahaddith. Rabbingizni gapını yapın. Rabbingizni sizge bergen nimetini yapın. Bu nimet bu. Sütke vardım. Sütke odam odam zat. Beni korup onası kuzge yaş aldı. Utkazinler abrar domlanı, utkazinler. Beni hemme tani yaptı. Ha, taniydi hemme. Hürmet kıladı. Bizge bu bekini alıp, anı yüzünü bekitip alıp, Medine'de yürgen anı şarapsız, Urgaç Sıfat, Abdünnasır'a okşagen balalar birkini alıp tankıt kıladı. Yüz mü yüz kegenini körgenim yok ben hala. Bitti yarım tabar, uyan ki inçeni yine akıp gitti. Yüz mü yüz oturup duku yetkenini körgenim yok. Demek ki, no doğru yapını yapırmıyım ben. Delilsiz yapını yapırmadım şu gün geçe. Mabada delilsiz bulsa ettim, özür buradarlar, şu yapım hata yiyken dedim. Değil ben bundaki yine. Sütke bir de olay kilitip durup bakır çakır kılı yaptı halde eşiğini bir kilitip durarken Melisa'la var ki uşangı aşırı bakır çakır kılı yaptı ki ettim o nasıl ki. Bana şu balalarını ketkizi var iyiler. Bunlar sizde oğlu izge fidakar kurunadı adamların içi de aslı düşmanlar şular. Kim katta yaşlı adamlar çıkar vardı onu. Kirdik sütke. Kirgen zahatımız hava kurup durdu. Kirgen zahatımız şunu da advokat yapırdı. Süt etti ki buldu süt kaldırıldı dedi. Kedis peşemeyim kaldırdı dedi. Serdar bilen alakaya çıkış ilacı bol adamlar çıksın, yapılsın. Künü üzü var, hemezi var. Ne mi ki tohtat işte? Özleri bir dışarı. Onası ki yine çıkkandın ki yığılıp ayıttı, kelin yani seferem dedi. Ki anakayım turuptu. Yaşlar ittifakı vekili var. Bir ayol kişi var, acayip ayol. Ahlaklı, adaplı, millet fidayisi, halk, mana şu yaşlarını mabada kafillikke alış gereği bulsa, canını garavge koyup, başını kündüge koyup, tevekkül kıladigen ayol. Erkekten hürmet kıladigen ayol, şu ayol. Yaşlar ittifakı da işleydi. Şu ayolam ki genelken çıkın menge etti ki, Abrarcan rahmet geldiyiz, telefon numarayı zap kalayın, yeni safı paşam diyem kelesi. Peşembe benim seferim çıkıp kaldı. Ben boralmadım. Boralmadım. Lekin umidim bop durup ki biz yapırdık. Kolumuzdan kegen hameler sana kıldık. İçkerideki hame harekat tıkıldık. Fakat bunu biz reklama kılıp tarkatkenimiz yok. Ne mi oldu ki? Serdar'ı o şey işi ne mi oldu? İştiler mi şunu? Beş yıllık kamak cezasını ogen Serdar'ı azatlık hükümünü okudu. İki yıl mı? Yok ki hançayam yıl. Kogan yılını o şey
uyda o'tkazadigan bo'ldi. Onasini ko'z yoshlari, xursandchiliklari. Meni onam yo'q. Mana onam yo'qligini og'ir kunlar sifatida o'tkazyapman. Onasi bor, balası qaytib chiqyapti qo'liga. O'shaning uchun jonimizni tikdik, kallamizni kundagi qo'ydik biz. O'sha aytayotgan sharafsiz atrofingizdagi isqirt odamlarga aytib qo'ying. Ularni gapi uchun qilmaymiz biz bu ishlarni. Shunaqada og'irroq gapirib qo'yamiz-da. Aqli yetsa kelib mana bu ishi ichida tursin. Keyin aytsin, Abror Muxtor Aliyning qo'lida bir ish bor edi, qilmadi deb. 3 ta periodda aytib berdim men. Birinchidan men u sehrgar emasman. Qo'lim bilan mundoq qilib bir narsani hal qilib oladigan. İkincidən mən həmə nərsəgə burnumu tıqa vuradigan adam məs mən. Aqlım yetsə arılaşamən. Məsuliyyətim bolsa arılaşamən. Üçüncüdən o balalar nəşit eşitib qamaliyyətkəni yox Özbekistanda. Özbekistanda nəşit eşitkəngə qamam idi. O şey, Abu Valid degən, üçtə tötdə sötək, özünü qılıb yürgən cinayətini cihat deyib namlab əşulə çıxargan. Araplarda yan var bu. Onların həməsini dini komite yani teröristik materyal deb malakalagan. Ekspertiza shaxsga xulosa bermaydi. Ekspertiza materialga xulosa beradi. Material teröristlarning materiali. Uni eshitsa mayli, tarqatyapti boshqaga. Tarqatgandan keyin O'zbekistonda qonun bor. 244-moddaning birinchi qismi bilan u jinoiy faoliyatni tarqatganlik bilan malakalanadi. Va buni ham men bo'ynimga olib gapirgan ekanman, yaqinda qo'yishdi. Hoy birodarlar, eshitsang eshit, tarqatma degan ekanman. Mehrobda tuyib turib jonli efirda gapirgan ekanman. Men o'zimni ishimni odamlarga, ya'ni hisobot berishga majburmanmi? Hisobotni Allohga beraman men. Siz atrofingizda bu gapni gapirib yurgan odamlarga aytib qo'ying, ularni gapiga tupurib qo'ygan joyim bor meni. Ular o'ylaganchalik, ular fikrlaganchalik yurganimda o'shalarga o'xshagan kalamush bo'lardim. O'shalarga o'xshagan orqadan ming'ir-singir qiladigan paskash bo'lishim kerak edi. Biroz qo'polroq gaplar uchun sizdan ma'zur ko'rasiz-da meni. Lekin nashid uchun qamalgan O'zbekistonda yo'q. U nashid deb nomlangan narsani eshitib ko'rsangiz, YouTube'da turibdi, boshqa joyda turibdi. Borsak, palonchilarni o'ldiramiz. Shahid bo'lishlik bizga ne kadar ajoyib. Shahidlik ajoyibda, lekin sallar, birovni davlatiga bosib olib, Abu Valid, sallarni aytayapman. Birovni davlatini, ya'ni Turkiyaning siyosiy harakatini norasmiy mardikor askari bo'lib yurib, shahidni haqida gapirmalaring sallar. Sallar mardikor sallar. O'lsang o'liklaring ittak o'lib ketyapsanlar. Abu Valid, senga aytayapman. Nimani ko'taryapsanlar o'tdi? Suriyaga qarshi jihad qilyapmiz. Suriyaga qarshi Amerika urushyapti. Suriyaning nomidan Rossiya ularga qarshi turibdi. Ikkita katta davlat, gegemon davlat urushyapti. Sallar mardikor sallar. Saviyang yo'q, farosating nol. Mol pahim desam, molni haqorat qilgan bo'laman. Moldan uzr so'rayman. Fahmlaring moldan ham past. Birovni qo'lida mardikor sallar, chiqib olib shahid bo'lamiz. Biz borib jihad qilyapmiz deysanlar. Jihadni muftiy e'lon qiladi, muftiy. O'zingga o'zing jihad deb e'lon qilib ketolmaysan. Ular demak, nashid eshitmayapti. U nashid emas, nomi nashid to'g'ri. Lekin radikal ruhdagi nashid. Radikallar tomonidan yozilgan nashid. Nashid degan joyini tarqatishyapti-da, nashid bilan qamaldi. To'xta, uni matnida nima bor? Demayapti. Sudyalar ko'zi ko'rmas O'zbekistonda. Tergovchilar ahmoq emas O'zbekistonda. Qonun O'zbekistonda qonun bo'mbo'sh emas. Bir narsani eshigini ochib olsang, hamma narsa kirib ketadigan. Lekin ba'zi o'rinlarda, mana hozir shu o'rinda o'rni kelganda aytib ketayin.
shu sardorga bo'lgan narsalarda, shu tarqatish masalasi, shunga o'xshagan narsalarda bilmay qolsa yoki eshitib saqlasa, shunaqa narsalarni jinoiy malakalashlikka qarshiman men. Buni aytdim men, boshqa joyda ham aytdim. Chunki jurnalistik qoida bor. Bir materialni qayerdan olishligini aytishga majbur emas jurnalist. Axborot olishlikka har kim haqqi bor. Konstitutsiyada huquq turibdi. Bularni gapirib kelyapmiz. Bu juda katta ish bu. Buni orqasida qo'limizdan kelgan ishni qilyapmiz. Lekin siz aytayotgan odamlar populizm odamlari. Ya'ni faqat shu haligi setkaga chiqib urushib, bittasi nokaut bo'lishini xohlab, deb qarsak chalib yurgan odamlar. Yo'q, hayotda u narsa ko'rinmaydi. Ba'zan nokaut ko'rinmaydi. Masalan, kechagi tarixchi nokaut bo'lgan ko'rinmaydi. Ko'rmaysiz nokaut bo'lganini. Shaxmat, shaxmat o'ynaganmisiz? Shaxmatda mot bo'lganini shaxmatni bilmagan odam bilmaydi. Nima bo'ldi hozir deydi. Bu buyutdi, bu yutqizdi deyiladi. Hayot shaxmatdan ham murakkab. Alloh salomat qilsin do'stlar. Soatimiz 2 bo'lib qoldi. Savol bergan barcha birodarlarga tashakkurlar. Savol bera olmagan birodarlarimizga ham 2 karra tashakkur. Biz bilan vaqtingizni o'tkazganingiz uchun Alloh subhanahu va taolo bizlarni xatolarimizni, gunohlarimizni afv qilsin. Bu majlisimizni ilm majlislaridan bo'lishini, ilm majlisida o'tirganlarga beriladigan ajrlardan nasibador bo'lishimizni Haq subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Barchalarga tashakkur. Yana kelasi suhbatlarda didorlashguncha Allohga omonat qolinglar. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته